بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh haqida sözlerimizni devam ettiradigan bo'lsak, bugungi suhbatimizda ul janobni haqlariga aytilgan ulug'larimizni, buyuk imomlarimizni so'zlaridan keltirishligini ixtiyor etdik. İmam Zahabi rahmetullahi aleyh Tabaqot degan kitob yozibdilar. Bu kitoblarida payg'ambarimiz alayhissalomni muborak so'zlarini hifz qilgan hofizlar to'g'risida aytganlar. U kitob muqaddimasida bu kitobda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning meroslarini ko'tarib yuradigan ulug' ulamolar va ijtihodlarida hadisni sahihi yoki zaifini bilishlikda ularning ijtihodlariga e'tibor qilinadigan, ularning ijtihodlariga nazar solinadigan ulamolarni ismlari, nomlari, qilgan ishlari jam qilingan degan iboralar bor. Bu muqaddimadagi bunday iboralardan ma'lum bo'ladiki, ana shu kitobda Imom Azam rahmatullohi alayhi va ikki ashoblari shogirdlarini ham hayotlarini keltirganlar. Bundan ma'lum bo'ladiki, Imom Azam rahmatullohi alayhi payg'ambarimiz alayhissalomning meroslarini ko'tarib yurgan, ana shu meroslariga, hadislariga xizmat qilgan va u hadislarni sahih va zaiflarni bilishlikda u kishini ijtihodlariga suyaniladigan, murojaat qilinadigan buyuk zotlardan bo'lganlar. Muhaddislar, Alloh taoloning marhamati bo'lsin ularga, Imom Azam rahmatullohi alayhi to'g'risida juda ulug' so'zlarni aytganlar. Yazid bin Harun rahmatullohi alayhi aytadilar: men 1000 kishini ko'rdim. Ularning ko'pidan hadis yozdim. Lekin ularning ichida 5 kishi ularning eng bilimdoni va eng taqvodori va eng faqihrog'i ekanligini bildim. Ularning birinchisi Abu Hanifa, Imom Azam rahmatullohi alayhi dedilar. İmam Buxoriy rahimahullohning ustozlari Makki bin İbrahim rahimahulloh aytadilar: Abu Hanifa so'zlarida va fe'llarida sodiq zot bo'lganlar. Ya'ni aytgan so'zlarida, qilgan ishlarida rostgo'y bo'lganlar. Yahya ibn Mu'in rahimahulloh aytadilar: Abu Hanifa ishonchli siqalardan bo'lganlar. Siqa degan so'z ilmi hadisda ko'p ishlatiladigan so'z. Bu so'z ana shu rivoyatda ishonchli insonlarga nisbatan beriladigan sifat hisoblanadi. U kishi Imom Azamda ana shu sifat borligini, u kishi ishonchli insonlardan ekanligini tasdiqlayaptilar. Aytadilarki, Abu Hanifa rahmatullohi alayhi Imom Azam faqat yodlagan hadislarini rivoyat qilganlar. Shogirdlaridan Abu Yusuf rahimahulloh aytadilar: Ma ra'aytu ahadan a'lama bi tafsiril hadis min Abi Hanifata. Abu Hanifadan ko'ra hadisni tafsirini yaxshiroq biluvchi odamni men ko'rmadim dedilar. Imom Azam rahmatullohi alayh o'sha bilgan hadislarini, yodlagan hadislarini, ko'rgan hadislarini, tafsirini, ma'nosini juda chuqur anglar edilar. Ana shu haqiqatni Abu Yusuf so'zlarida bayon qilyaptilar.
Vaki' bin Jarroh, Abdulloh ibn Muborak, Sufyon as-Savri kabi ko'p muhaddis olimlar, muhaddislar Imom Azam rahmatullohi alayhidan hadis rivoyat qilganliklarini va u kishi siqalardan, ishonchli zotlardan bo'lganliklarini e'tirof qilganlar. Sunan sohiblari Abu Dovud rahimahulloh aytadilar. Rahimallohu Malikan kana imaman. Va rahimallohu Shafi'iyya kana imaman. Va rahimallohu Aba Hanifata kana imaman. Malikni Alloh marhamatiga olsin. U kishi imom edilar. Shofi'ini Alloh marhamatiga olsin. U kishi imom edilar. Va Abu Hanifani Imom Azamni Alloh marhamatiga olsin. U kishi imom edilar. Degan so'zni muhaddis Sunan sohiblari Abu Dovud rahmatullohi alayhi aytibdilar. Bu ana shu hadis roviylaridan butun umrlarini hadisga, uning hifziga, uning rivoyatiga, uni o'rganishlikka bag'ishlagan zotlarni Imom Azam to'g'risida aytgan ana shunday iliq va ulug' so'zlari hisoblanadi. Demak, muhaddislar ham Imom Azamni ana shu ishonchli zotlardan, siqa zotlardan ekanliklarini e'tirof qilganlar. Buyuk imomlardan Imom Shofi'i rahmatullohi alayhi ustozlari Vaki' ibn Jarroh bu kishi Imom Azamning shogirdlaridan bo'lganlar. Vaki' aytadilar: "Ma laqitu ahadan afqaha min Abi Hanifata va ahsana salatan minhu." Men Abu Hanifadan ko'ra faqihroq odamni uchratganim yo'q. Va namozni Abu Hanifadan ko'ra chiroyliroq, go'zalroq o'qiydigan insonni hayotimda uchratganim yo'q dedilar. Bu ulug'larning, ulug' imomlarning, katta imomlarning mazhabboshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhiga aytgan ulug' so'zlari va katta e'tiroflari hisoblanadi. Bir mazhab boshlig'i Imom Shofi'i rahmatullohi alayh so'zlarida aytadilar: "Man arada an ya'rifa al-fiqha falyalzam Abu Hanifata va ashabahu. Fa inna an-nasa kulluhum 'iyalun 'alayhi fil-fiqh." Kim fiqni o'rganmoqchi bo'lsa, fiqni bilishlikni xohlasa, Abu Hanifa va u kishining shogirdlarini mahkam tutsin, lozim tutsin. Fiqni o'rganmoqchi bo'lsa, Abu Hanifadan o'rgansin va u kishining shogirdlaridan, ashoblaridan o'rgansin dedilar. Chunki fiqda butun insonlar, hamma insonlar Abu Hanifaga boqimandadir dedilar. Boqimanda degani qaram degan. Ya'ni Abu Hanifani bilmaguncha u kishini faqihliklarini bilmaguncha, u kishining fiqlarini, u kishining ilmlarini bilmaguncha inson faqih bo'la olmaydi dedilar. Bu masalada, bu ilmda hamma insonlar Abu Hanifaga boqimanda dedilar. Bu boshqa bir mazhab sohibi Imom Shofi'i, Shofi'i mazhablarini, mazhab boshilarini e'tiroflar. Bu katta e'tirof. Malikiya mazhabini mazhab boshlari Imom Malik rahmatullohi alayhidan so'radilar. Hal ra'ayta Abu Hanifata? Qala na'am. Kana rajulan law kallamaka fi hadhihi as-sariya an yaj'alaha dhahaban laqama bi hujjatihi. Siz Abu Hanifani ko'rganmisiz? Dedilar. U kishi ha. Abu Hanifa shunday kishi bo'lganlar. Agar mana shu ustun tillodan desalar, unga ham bitta hujjat keltirgan bo'lar edi. Bu so'zlardan ma'lum bo'ladiki, Imom Azam hujjatsiz gapirmagan. Ana shu har bitta gapiga u zot hujjat keltirganlarini, hujjat bilan gapirganlarini Imom Malik rahmatullohi alayh e'tirof qilyaptilar. Va boshqa bir mazhab, Hanbaliya mazhabining sohiblari Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh dedilar.
لو كان في المسألة قول ثلاث قول ثلاثة لم يسمع مخالفهم أبو حنيفة وأبو يوسف ومحمد. أجر بر مسألة ذا أجت إمامنا قول صابت بولسا أجت إمام بيت فكرنا أيتسا ولاري اختلاف قليان ولاري قرش فكر أيتيان آدمنا جابي قلاح صالم ميدي ديگن كنر. Bu bir başka bir mezhebinin sahiplerini İmam-ı Azam torusu gepler. Bu üçte imam, İmam-ı Azam ve şagirdleri Ebu Yusuf ve şagirdleri İmam Muhammed'dürler. Yani şu üçteleri bir kavulde birikse bitti fikir, bitti fikirde bu bitti meselen. Eçse onlar ya hılaf kılgen. Adamlarını gepiye bırak kulak salmaydı dediler. Sahib, mezheb sahiplerini yukarıda etken sözlerimizden malum oladı ki İmam-ı Azam'ın hürmetleri, o kişinin ilimlerini, bilimlerini, fikirlerini kay derecede itiraf kılgenlikleri malum olup durdu. Şagirdlerden Abdullah ibn-i Mübarek rahmetullahi aleyh eytediler. اَتَذْكُرُونَ رَجُلًا عُرِضَتْ عَلَيْهِ الدُّنْيَا بِحَذَافِرِهَا فَفَرِّ مِنْهَا. Sizler şunda adamını zikir kılıyapsız. İmam-ı Azam torusu etiyaptılar. Şunda adamını zikir kılıyapsız. O adamge bütün dünya korsatıldı. Bütün dünya, mali dünya korsatıldı. Hani şu korsatılgen katta mali dünyadan o kişi kaçtılar. İmam-ı Azam'ın takvaları, İmam-ı Azam'ın zuhudları torusu da Abdullah'ın mübarek digizat hani şunda baha bir yaptılar. Ve yine ayetken kuyudaki sözler var. Lâûlâ ennallâhe yudârikunî bi Ebî Hanîfete ve Süfyâne's-Sevrî lekuntu bidâiyen. Eğer Allah Teala Ebû Hanîfe ve Süfyâne's-Sevrî'ni topşligimni menga Allah nasip qilmaganda men bid'atçilardan bo'lardim dediler. İmam-ı Azam'ga Allah Teala İmam-ı Azam'ni o kishiga ustoz qilganlar, nasip qilganlar ve Süfyâne's-Sevrî'ni topganlarini ustoz sifatida tan olganlarini Alloh taoloning katta ne'mati deb qabul qilyaptilar. Agar shularni men ko'rmaganimda, shular bilan men birga bo'lmaganimda men ham bir bid'atchi bo'lgan bo'lar edim dedilar. Imom Azam rahmatullohi alayh haqlarida buyuk zotlardan Sulaymon A'mash rahmatullohi alayh ham ko'p yaxshi so'zlarni aytganlar. U kishining halqalari Imom-i Azamni dars halqalariga yaqin joyda bo'lgan. Amish halqalarida hadisdan ta'lim berganlar, hadisdan dars berganlar. Imom-i Azam halqalarida fiqdan dars berganlar. Bir kun bir inson bir masala to'g'risida Amishdan so'rab keldi. Shunda Amish aytadilarki, يحسن هذا ونحوه نعمان بن ثابت الخزاز أراه بورك له في علمه. Bu masala va bunga o'xshagan masalalarni sen o anavi xalqiga borib Nu'man bin Sabitdan so'ragan, Abu Hanifadan so'ragan. Bunga o'xshagan masalalarni javobini u chiroyli qilib beradi. Men shuni ko'rdim. O kişinin ilmiye Allah bereke bergen dediler. Bir gün özlerine Amash eytediler. Amash katta muhaddislerden, hadis alimlerden. Ebu Hanife'nin özlerine eytediler. Eğer ilim biliş, ilim talep, fakih, eğer fakih buluş, fakat ilim örgenişliği bilen bulgen de, men senden göre fakihra bulgen bulardı. Lekin bu Alloh taoloning bergan in'omidir dedilar. Imom-i Azamni fiqlariga, ilmlariga ana shunday baho beryaptilar. Bir kun bir inson yana Amashdan kelib masala so'radi. Shunda Abu Hanifaga qarab buni masalasini javobini aytvor dedilar. Abu Hanifa Imom-i Azam rahmatullohi alayhi u masalaning javobini aytvordilar. Shunda Amash bu masalaning javobini qayerdan olding? Deganlari de, siz aytgan hadisdan oldim dedilar.
bu yüksek makam idi. Dinni anglaş, aynen ana şu fikh deyiladi. Ana şu kabiliyet, ana şu maharet, ana şu iktidar mezhep başımız İmam-ı Azam'a berilgan edi. Hadisni o'rgangan ustozlar, ustozlariga bu savolni javobini siz o'rgatgan hadisdan oldim dedilar. Shunda Amash bir go'zal so'zni aytdilar. Antumul atibba va nahnu sayadila. Biz dori sotuvchiga o'xshaymiz, lekin sizlar tabibsizlar dedilar. Dori sotuvchi odam qaysi dori qayerga foydasi borligini, qayerga davo bo'lishini bilmaydi. Uni tabib biladi. İmam-ı Azam'a ana shunday yüksek, büyük makam beryaptılar. Biz yukarıda keltirgen sözler, keltirgen malumatlar hammasi o'sha ishonchli rivoyatlar asosida kelgan hujjatlar asosida yig'ilgan, aytilgan sözlerden iboratdir. Bu İmam-ı Azam rahmatullahi aleyhi o kişini kadirlerini, o kişini ilimlerini, o zatını, fikhlerini gösterilen bahalarda, etraflarda bütün hammamızda katta ibret namuneler var. O kişiye baha beriyetken, o kişini ilimlerine, özlerine, takvalarına baha beriyetken insanlar o'zlariga o'xshagan va büyük imomlardan hisoblanadi. Oddiy insonlarning fikri emas u. Oddiy boshqa bir kasb egalarining fikri emas. Aynan umrlari mana shu dinu diyonat uchun, dinimizdagi ilmlar uchun, Qur'on va hadis va fiqh yo'lida umrlarini sarf qilgan büyük olimlarning e'tirofi. Mana bu e'tiroflar, mana bu aytilgan u kishining haqlariga aytilgan so'zlar har bitta insonni o'ylantirib qo'yish kerak. Imom-i Azam rahmatullohi alayhi to'g'risida gapirishlikdan oldin to'xta. Men baho berishga arzimanmi yo'qmi? Degan savolni o'zimizga bersa yaxshiroq bo'lar. U kishiga baho berganlar qanday insonlar? Degan savolni o'zimizga beraylik. Va bu narsani xolis o'rganishlikka harakat qilaylik. Ba'zi bir mazhabini inkor qiladigan bemazhab, beodob yigitlar chiqyapti. Ayniqsa mana bu haqiqatlarni biz yuqorida aytgan o'sha e'tiroflarni ular yaxshi bilib qo'yishlari kerak. Biz ularga Alloh taolodan faqat tavfiq hidoyat so'raymiz. Ana shu mazhabini inkor qiladiganlar e'timod qiladigan, suyanadigan o'sha olimimiz deb tan oladigan Ibn Taymiya rahmatullohi alayhi bo'ladi. İbn Taymiyye rahmetullahi aleyh hem İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh toğullarda etken sözler var eken. Abu Hanifete ve ashabuhu mimmen lehu fil umme lisanu sidqin min ulemaiha. Abu Hanife ve onun şagirdleri bu ümmette rastgoy, tili rast yapar edigen ulemalardan hesablanadı. Degan katta e'tiroflari var. Ana shu biz mana shu odamga eshitamiz, mana shu odamga quloq solamiz deganlar u zotni, u insonni, u olimni Abu Hanifaga u kishini haqlarida aytgan so'zlarini bir eslab qo'ysalar, so'zlarini bir bilib olsalar inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. Hatto Imom-i Azam rahmatullohi alayhini ko'rmasdan husumatlashib yurgan ba'zi bir büyük olimlar o'sha vaqt soati kelganda xijolat bo'lib qolganlari ham kelgan. İmam büyük İmam Avzoi rahmatullohi alayh Shomda Shom-i Sharifda faoliyat ko'rsatgan faqih fiqh ilmida juda mashhur olimlardan bo'lganlar. Abdulloh ibn Muborak Shomga safar qildim. Avzoini huzurlariga bordim. U kishini Bayrutda topdim dedilar. Shunda u kishining huzurlariga kirganimda ey Xurosonlik, Kufadan Abu Hanifa degan bir bid'atchi chiqibdi dedilar. Imom-i Azam to'g'risida ana shunday noloyiq so'zni gapirdilar. Shunda Abdulloh ibn Muborak uyimga qaytib borib, kitoblarni olib, Abu Hanifa yozgan narsalarni ajratdi.
ajratib 3 kundan keyin o'sha kitoblarni qo'limga olib yana Avzoiyning huzurlariga keldim. Avzoiy o'sha o'zlarini masjidlarda ekanlar, ham ozon aytarkanlar, ham imom bo'lib namoz o'qib berarkanlar. Qo'lingdagi kitob qanaqa kitob deganlarda qo'llariga kitobni uzatdim. Kitobni varoqlab Nu'man bin Sabit shunday dedi degan masalalarni varoqlab ketdilar. Tik turgan holatda haligi masalaga kirishib ketib o'qiy boshladilar. So'ng ozon aytdilar. Namozga o'tayotgan paytda kitobni menga qaytarib bermasdan yenglarini ichiga solib oldilar-da namozni o'qidilar. Namozdan keyin yana kitobga ko'z yugurtira boshladilar. Shunda bu Nu'man bin Sabitni tanisanmi dedilar. Abdulloh Muborak ham men taniman. U kishi buyuk shayx dedilar. Shunda Avzoiy aytadilarki, bu odam haqiqatda buyuk shayx ekan. Masalalarni ko'rdilar-da. E'tirof qilyaptilar, bu kishi haqiqatda buyuk shayx ekanlar. Sen borib o'sha odamni oldida ilmini ko'paytir dedilar. Shunda Abdulloh ibn Muborak aytadilar, siz o'sha meni qaytargan Abu Hanifa odam, Abu Hanifa degan odam shu kishi bo'ladi dedilar. Boshida u kishini ko'rmasdan qanday fikr dedilar, masalalarni ko'rganlardan keyin haq zohir bo'ldi, fikrlardan albatta qaytdilar. Chunki haqni tan olish botilga tortishlikdan ko'ra ustun hisoblanadi. Ulug'lar albatta haqiqatni bilgandan keyin uni tan olganlar. Bir imom Abdulloh ibn Muborak boshqa rivoyatlarda keltiradilar. Avzoiy bilan Abu Hanifa rahmatullohi alayhini haj mavsumida ko'rishganlarini men guvoh bo'lganman. Shunda o'sha paytda men olib bergan masalalarni Avzoiy o'rtaga tashab imom Azam bilan bahs qilishgan. Shunda Abu Hanifa imom Azam rahmatullohi alayhi haligi boyagi masalalarda men bilmagan, men eshitmagan qirralarni ochib tashladilar. Ular oralarida ajrab ketganlardan keyin Avzoiy o'zlari imom Azamni buyuk inson ekanliklari va u kishining fiqhlariga, u kishining fahmlariga va aqllariga havasim keladi degan so'zlarni aytganlar. Menga u kishi to'g'risida noto'g'ri xabarlar borgan ekan. Men Alloh taolodan Alloh taolaga istig'for aytaman, kechirishini so'rayman deb Avzoiy o'sha bir paytlar Imom Azamga husumat qilib yurgan buyuk faqih zotlar ham u kishining ulug'larini, ulug'liklarini albatta tan olib, u kishining haqlariga ana shunday yaxshi so'zlarni gapirganlar. Mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhining hayotlarini hammamiz xolislik bilan o'rganib, u kishiga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda bo'lishligini Alloh taolo hammamizga o'zi nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.